Ha, uyda ekanmi? Odam bor. Chaqirdim, hech kim chiqqani yo'q, uxlab yotishibdi. Obbo, tushunmayman. Odamlarga hayronsan. Hasharga chaqiraman desa, uxlaydi darrov. Shunda ro'za tutishganda aka, uxlashyapti. Nima qilib ro'za tutgan bo'lsa, men ham ro'za tutganman. Shunda biz ham yuribmiz. Bahor kelyapti. Ariqlarni tozalash kerak, daraxtlarni oqlash kerak, hasar qilish kerak. Bilamiz, mana chaqirib uyg'amiz hozir mana. Ha, Ulug'bek akam chaqiraylik, Darvoza Ulug'bek akam ochaylikmi? uydami keldi? Hozir bular ham bahona qilsalar kerak. Ulug'bek aka. Ulug'bek aka. Mana chiqyapti o'g'lim. Obbo, yurishlarini qara. Voy voy. Ro'za tutganlarga o'xshaydi. Ha, peshin bo'lib qolganki, manimcha to'g'ri qilgani ketyaptilar aka. Ulug'bek aka. Ulug'bek aka. Voy voy, manimcha hashar bo'lishini eshitib qoldilar deyman. Qaraganlar ham kelmayapti-yu. Nima qilamiz? Qayerga ketdilar? Ha, tahorat qilgan ketdilar endi, kutamiz endi. Ha, Ulug'bek akam kelyaptilar. Ulug'bek aka. Ulug'bek aka. Qaramanglar-mi? Bizga. Qarabdi, boplayman qarabdi. Hikmat, Ha? bugun iftorlik qilayotgan ekansan a? Ha, iftorlik bugun aka. Ancha dabdaba qilmagin. Qo'y ham so'yibsanmi? Ha, qo'y so'ydik. Ha, bo'ldi, hali chiqamiz, xudo xohlasa. Ulug'bek aka, bormisiz aka? Qolmayapmiz. Charchamay. Ro'za tutgandim. Ha, biz ham ro'za tutganmiz aka. Ha, ro'zamisiz? Ha, bugun mahallada hashar bo'lyapti. Ko'chalarni, ariqlarni tozalayapmiz, daraxtlarni oqlayapmiz. Shunga chaqirdik aka. Ha, iftorlik qilyapsizlarmi? Yo'q, iftorlik qilganmiz. Qanaqa iftorlik hasharga? Hamma uxlayotibdi bor-ku. Xuddi ular ro'za tutgan, biz tutmaganmiz-da. Ro'za tutganman, uxlayman. Keyin asrda uyg'onaman-da, yana namozni asrda uyg'onib, keyin yana uxlayman. Man o'tar ro'zaman, o'tar ro'za tutganman. Bo'pti, holim yo'q, bo'pti. Voy voy. Xuddi dunyoda bitta o'zlari ro'za tutganlar o'xshaydi.